Shohimardon so'ylari, ha, Shohimardon so'ylari, so'ylani boqadi. Keling uka. Aka, мороженое nechi pul? 5000, 10000, 4000. Aka, bo'lmasam 10 mingligidan ikkita so'raylik. Xo'p bo'ladi. Voy taranchi. Haji, Мороженое berchi. Aka, boring, o'zingiz oling. Qayerda sotyapti ekan? Ana yangi zamonda neft bazani oldida tala-tala bo'lyapti, aka, boring. Uka, men qo'lingni olib qo'yib yemayman. Rosa ko'ngil uchun so'radim. Yoshing katta bo'lyapti, sal hurmat qilishni o'rgan, sohibi ehson bo'lgin, past bo'lib o'smagin, uka. Ha, to'g'ri aka. Oling. No. Qaranglar do'stlar, hozir challenge o'tkazyapmiz. 20 ta xuddi shunaqa burgercha bor. Qaysi komanda 5 minutda ichida 10 ta burger yeya bo'lsa, o'shanga sovg'a bor. Undan biz tezroq boshlaylik. Paq, ketdi. Burger zo'r ekan. Mana shu zo'r. Uch, ikki, bir. Bang. To'xta bo'ldi. Tugadi. Xullas, vaqtlarimiz tugadi. 10 tadanni qani nechtadan yeyishdi, nechtadan qolibdi ekan. Bularga mana 3 tadan. Bularniki mana 4 ta qolibdi. Aytilgan vaucherimiz bor, o'shalarni beramiz. Xullas, bugungi o'yinimizda do'stlik g'alaba qozondi. Sizlarga sovrin berishdan oldin burger ta'mi qanaqa ekan? Burgerni ta'mi vashi zo'r ekan. Yoqdimi? Yana bo'lsin shunaqa musobaqalar? Ha, tezroq bo'lsin, mazza olib yeylik. Qani bitta burgerni maqtab qo'yinglarchi. Abu Dhabi burgerlari vashi zo'r ekan. Vaucher ham yutib oldim. Rahmat. Rahmat. Shumbala qo'lingni maydalab tashlaymi? Yo'q aka, men ovqat yeyishimga kerak. Oyog'ingni maydalab tashlaymimdi? Aka, bunda men futbol o'ynayman. Nimadir maydalagim kelyapti mana boru. Do'stlar, sizlar uchun Abra Mebel'da yozgi stol stul narxlarini maydalab tashladim. Hep toplar var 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 Tamponu yere Ko'rib turganlaringiz orqamizda 6 kishilik stol stulimiz 2 600 ming so'mdan edi. Sizlar uchun 1 999 mingdan 20 tasini maydalab tashladim. Mana shu ko'rib turgan tuxumchalaring narxi 2 200 ming so'mdan edi. Sizlar uchun akalar 20 tasini 1 599 mingdan maydalab tashladim. Hayır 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 bu yan Manzil 9 etashkadan kelishda o'ng tomonda. Chap tomondan kelsalar Milliy gvardiyaning shunday yonida. Ja manzilni bilmasanglar pastga nomerlar olib qo'yamiz, bemalol telefon qilib kelishlar mumkin. Atigi 20 ta maydalab tashlaganmiz, shoshilinglar. E, bozorligini o'zing qilib turgin. Men shirinligini ololmayman. Oshga borishim kerak, inson. O, brat, baki. Ha? Shirinlik kerakmi? Ha? Bormi? Boshqa assortiment yo'qmi? Yuring boqa. Va, mana assortiment. Bo'lar ekan, ha? Ish bilan buni pachkasi. Aka, 100 ming, 150 ming sizga. Birinchi qo'lma tanlab ola olasiz. E? Bozor qattiq bo'lyapti. O'tiranchi. O'zimizda olib chiqib bir qadamga shundan sotasanmi? Aka qo'ying. Ana yoningizda sklad turibdi, aka, o'zim olib kiraman, yuring. Tirikchilik o'ldirdi. Aka, mana shu bizning sklad bo'ladi. Bemalol ko'raverasiz. Aka, narxlarga вообще qoyil qoldim. Sirotlar 4000 so'mdan ekan, marojlar 5000 so'm. Ayniqsa mohidolar bor, yozligidagi muz-muzlarni 6250 so'm ekan. Aka, bu hali halvasi, yuring yomondan ko'rsataman. Mayali, 150 ming bu narxlar, yo'q mana narxdami? Ya aka, o'zi men 20 mingdan olardim. Endi tirikchilikda men to'rtta balam bor aka man. Sovuq aka. Aka, bu yerda yogurtlarimiz donasi 3750 so'mdan, 4 donasi 15 000 so'mdan bo'ladi. Faqat bizda aka. Aka, mana sizga, mana sizga. Trendda marojnalarimiz 10 ming so'mdan. Manzil Qo'qon shahar, O'rasta ko'chasi 37-uy. Mo'ljalimiz Tarxon sentrdan shunday kirganimizda darvozalar katta qilib ochib qo'yishgan, bemalol kelaveramiz, skladi mana shu yerda. Manga qarayapti. Kuyov bola bilan birinchi bo'lib o'zim gaplashaman. Tushundingmi, sen aralashmagin. Gaplashguni faqat ana unaqangi MMAmi nima balolaringni qilmagin, yana bu kuyovni ham qochirib yubormagin. E, o'zim bilaman nima olishdi. Yo'la qo'lni ko'raylikchi. Oxirgi marta o'g'il narsa ko'targan bu qo'lda massajchilar qo'liga o'xshaydi-yu bu. Ha? Gaplashib turinglar, men hozir kelaman. Bir hafta bo'ldi MMAga borganimga. Birga bir ko'rib yuboramizmi? Stoyga ushlashni bilasizmi? Mani ninja chelipashka deyisha. Ya! Ya! Agar apamni ko'zlaridan yosh oqizdirsang, men sen o'zim topib, abjag'ingni chiqarib tashlayman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Mayari. Bo'ldi, umidingni zo'r. Bom bom dom baram ovoziday bom bom eshitmaydi malak. Chu! No, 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 no.